Bismillah, azizlar, mana bir bemorimiz bilan suhbat o'tkazamiz. Xushnudbek aka, bir oy davomida kelib, ko'rinib, dori olib ichdingiz. Sizda birinchi darajada son chanog'ida yemirilish bo'lgan. Yemilish bordi. Yemirilish bo'lganda, yana nimalar bo'lardi sizda? Og'riq bormi? Shularni aytib bering. Endi anaqaga tushdim. O'zi sal og'riq bo'lib yurdi-da. Og'riq bo'lib yurdi, emirtiga tushdim. Emirtiga tushsam, birinchi darajali shunaqa suyak yemilish bor dedi. O'ng tomoningizda dedi. O'ng tomoningizda dedi. Og'riq bo'lardi, anaqa sovuqqa sezgir edi, sovuqqa. Xullas, yurishimga ham noqulay edi-da. Sal yurishlarimga ham noqulay nimadir sezilib turdi-da. Qotarmidi? Qotardi, ha. Keyin o'tirib tursam, nima qilsam ham shaqillashlar kuchli edi. Shaqir shuqur qilardi-da. Keyin o'sha videolarni ko'rdim, buni anaqasini, buni davosi bo'lsa kerak dedim. Videolarni ko'rdim. Doktorlarga bordim. Endi doktorlar bilan to'g'risi ham anaqa qilgim kelmadi. Siz videongizni ko'rdim-da, sizga ixlos qildim. Keldim. Mana birinchi kursgacha 1 oy ichdim. Mana bergan nimangiz 1 oy ichdim. Hozir og'riq o'zi bir 10 kun, 15 kunda og'riq qolmadi. Og'riq yo'q. Xullas yo'q bo'lib ketdi-da boya aka. Shaqillashchi. Shaqillash e'tibor qilmay yurdim. Keyin shaqillashni qarasa, shaqillash yo'q. Mana hozir bir hafta bo'ldi qarayman-da, shaqillash degan narsa yo'q umuman. Bo'g'imda turganda sinovial suyuqlik bo'ladi, bo'g'im yog'lab turadi. Mo'shin pachimningni salidor yog'lab turganda yog'lanish susaygan bo'lgan. O'sha joyda yana boshqatdan qonlanish yaxshilandi. Boshida edi tuz to'planadi. O'sha chiqindi yig'ilib, tuz to'planib, odamlar sekinlashadi. Bu boshlanish. Boshlanish uchun 1 oyda yaxshi effekt bergan. Siz rosa borib og'riq qoldiruvchi boshqa muolajani olib kelganingizda bu qiyin bo'lardi. Sizga o'xshagan bemorlar ko'proq kelsa, boshlanishda kelsa, natija tez chiqadi deyman-da. Eskib ketgan, yillar mobaynida rosa davolangan, og'riq qoldiruvchi olgan, blokada olgan, jiddiy quydirganlarga qiyin bu. Ancha sekin jarayonda bu. Sizga shuncha yaxshi. Bugun keldingiz, yana nimani aniqladingiz? Sizda tomoq yaxshi emas edimi? Tomoq haqiqatda tomog'im o'zi sal sovuq ichsam tezda bilinadi-da. Hozir ichdim, reski bilinardi-da. Hozir aytganingizga hayron qoldim. Shu tomog'ingda ham anaqa bor, seni tomog'ingda ham gap bor deganingizga hayron qoldim-da. Endi bu immun tizimiga javob beradi-da, tomoqda. Tomoq. Bu bizni himoya vositamiz. Bu mashina askarlar bor. Kelayotgan narsani mashinadan zararsizlantirib keyin kirgizadi. Tanib keyin kirgizib yuboradi. Immun sistemaga javob beradigan a'zoda bu. O'sha joyda buzilish bor. Shuning uchun o'zgarib ketyapti. Tanaga kirayotgan xil moddada infeksiya, bakteriya bu joydan streptokok, streptofilokok viruslar tanaga kirib boradi, tarqab boradi. O'sha tarqalyapti-da tanaga. O'sha joyini ham yaxshilasak, bu to'liq yaxshi bo'lib ketadi. Kayfiyat ham zo'r bo'ladi. O'zi kayfiyatlar ko'tarilib, anaqa qilib boshida mana shu tushkunlikka tushdim. Oyog'im shunaqa bo'ldi degandan keyin endi qanaqa bo'ladi bu yo'q. Hamma qatori temir deb yotibdi, qarasam. Keyin o'shaning uchun YouTube'ga kirdim. Qani buni davosi bo'lsa kerak deb hamma nimalarni ko'rdim-da YouTube'da. Oxiri siz gapingizni, siz ixlos xiltga qarayman dedingiz. Keyin ana mijoziga qarayman dedingiz. O'sha gaplaringizdan keyin men aytdim, o'sha nimaga bir borib ko'raylikchi, o'zini bir o'zini ko'rib bir maslahatini olaychi dedim. Kelganda sizga bilmasam ixlos qildim. Mana birinchi nimangizda o'sha yaxshi hozir. Hozir nima dedi endi o'sha kasal esdan chiqib ketdi-da. Esdan chiqib ketdi. Endi siz aytgan gap to'g'ri. Biz doim tushuntiryapmiz. Qolgan videolarni ko'rsanglar ham edi to'liq isbotini topasizlar. Kasallik kelib chiqish sababi negizi bor, ildizi bor. Shu negiziga, ildiziga e'tibor qaratib turib, kompleksli muolaja boshlansa, tanada tez effekt beradi, zo'r effekt beradi. Oxirigacha davolab olish mumkin kasallikni. Ayniqsa boshlanishida, qanday kasallik bo'lsin, farqi yo'q. Lekin u eskirib ketdi, kasallik juda bir tanadan ham kuchayib ketsa, u qiyin. Biz o'zimiz ham o'ylanib o'tiramiz, dori bersam, bitta qo'zg'asa, u bemor aytadi, "Voy, og'rig'im kuchaydi, voy, isitma qildi, ichim surilib ketdi" deydi. Men aytaman, u yoshi katta qo'y deyman-da, bosh og'rig'i, risk katta bo'lib ketib qoladi. Shuning uchun boshlanishida bo'lsa, muammo yo'q. Inshaalloh zo'r. Boshida ana berganingizda ichganda nima bo'ldi? Menga ham sal qo'zg'atib, boshqa joylarim ham og'rib, mana bu yelkalarim ham, mana bu nimalarim bor-ku, o'shalarimga ham gavdanlar. O'shalarim, qo'llarim og'rimas edi hech qachon. O'shalarim bir og'rib yurdi o'sha paytlar. Sizga ham aytdim-ku, shunaqa bo'lib turibdi desam, endi tuzlar nimalar bor, o'shalarni eritadi dedingiz-ku. Bunda tanamizga kirib olgan bakteriya, viruslar ham bu joy yashash uchun sharoit bor-da. Sharoit bor, maza qilib turibdi-da uni.
uni chiqarib yuboraman desangiz просто chiqib ketmaydi, u ham to'polon qiladi, g'alayon qiladi. Ketmayman men, mana shu yerda yashayman dedi. Biz uni majbur qilamiz, o'sha paytda bitta anaqa bo'lib ketadi tanada. O'zgarish bo'ladi. Shu narsalar yo'q bo'lib ketdi hozir. Keyin boshida bir erta ham qilamanmi deb yurdim-da. Mana shuni yoki reja bo'ldimi, boshqa bo'ldimi deb yurdim-da. Keyin hozir yaxshi, hech bir nimasi yo'q. Shunaqa odamlar bor. 3 oylab kelamiz, ichidan qop-qora shilimshiq shlak chiqib turadi. Qop-qora, chunki oralig'ida bo'g'imlar orasida jigar, taloq, qon tomir mana shu joylarda g'ayritabiiy modda deymiz, eskirib ketgan qon xilti masalan borib aynigan narsalar turaveradi, joy topa olmaydi chiqishga. Bitta yo'lini topgandan keyin tani juda yayrab boradi. O'zi yengillashib, yurishlarim ham boshqa bu anaqalarim yaxshi bo'lib qoldim. Aytamanki, kayfiyatlarim ko'tarib, yana bir ishlashga bir kuch topib, boshida endi nima bo'lar ekan bu yog'ida faqat o'sha u edi-da, nima bo'lar ekan endi u nima odamlardan eshitasiz, birov temir qo'ydirgan, birov uni qilib yotgan, birov iloji yo'q deb. Men aytdim, ilojsiz narsani o'zi yo'q bo'lsa kerak dedim, ilojimni qarab ko'ray deb. O'sha yotib, shu YouTube'larda titib sizga ixlos qildim-da endi. Rahmat. Alloh oxirigacha shifoni ato etsin. Hali davom etamiz. Bu 1 oyi, 1 kurs emas, 3 oy 1 kursim. Sizga 3 oy yozamiz. O'sha aytdingiz, 3 oy dedingiz, o'shaga keldim-da endi. Aytdim, yana bir 2 oyni ham ichi endi. Inshaalloh yaxshi bo'ladi. Mayli. Tomoshabinlar, kimga yana shunaqa muolajalar kerak bo'lsa, qolgan videoni ham ko'rsinglar. Yerda kelib chiqish sabablari, nima sababdan kelib chiqadi, qanaqa tadbir qo'llash kerak, kompleksli muolaja qanaqa bo'ladi, shu tomir ko'rib muolaja qilish haqlarida ham batafsil aytganmiz.